Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ishonch telekanalida yulduzli mehmon ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Ko'rsatuvimizning bu galgi mehmoni Boysun tuman madaniyat bo'limi faxriy xodimi, ustoz san'atkor Abdunabaka Qodirov bo'ladilar. Abdunabaka, avvalambor assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Kayfiyatlar qanday? Assalomu alaykum. Taklif uchun katta rahmat. Avvalambor Abdunabaka, sizni studiyamizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Keling, sizni bugun san'atga kirib kelishingizga sabab bo'lgan voqealar bilan, tafsilotlar bilan suhbatimizni chiroyli davom ettirsak. Ilk sizni sahnada chiqishingizga, o'sha musiqa yoki san'atga bo'lgan qiziqishingizga sababchi bo'lgan inson kim? Meni birinchi shu san'atga yetaklagan inson o'zimni tug'ishgan akam. Mana shu Ishonch teleradio kompaniyasini boshlig'i Abdug'ani akam meni musiqa maktabiga yetaklab borganlar. Yoshligingizda? Yoshligimda. Meni shu doirada bo'lgan qiziqishimni bilib, ustoz Po'lat akaga olib borib meni topshirganlar va men birinchi musiqa maktabida o'sha doiradan ta'lim olganman Po'lat akadan. Keyingi yillarda ustozlar yana asta-asta ko'payib, birinchi Shalol ansamblida ish boshlaganman. Bu yerda menga Sattor aka Qurbonov, Qaymak Abdulg'ayev, Abdufattoh Jalolovlar menga ustozlik qilishgan. Keyinchalik Xolq aka Husanov, hammasi menga shu sahnada yo'l yo'riq ko'rsatib ustozlik qilishgan. Men ustozlardan minnatdorman. Qadrli teletomoshabinlar, biz shu eng qiziq bo'lgan jarayonlardan biri bu insonni sahnaga ilk san'atga bo'lgan qiziqishni orttirgan inson aynan Ishonch teleradio kompaniyasi ana shu o'zlari e'tirof etgan ustozimiz, rahbarimiz Abdug'ani aka ekanligini mana biz hozir bila olyapmiz. Ustoz, men suhbatingizni bo'lgancha uzr so'rayman. Keling, mana shu san'atga bo'lgan qiziqishni boshladingiz. Sahnaga birinchi chiqish qanday jarayonda bo'lgan? Doiradami yo bir raqs bilanmi yo biron chiqish bilan qanday bir shaklda chiqishdi? Yana bir ustozimiz bizni musiqa maktabida bizga juda yaqindan yordam berib, bizlarni qiziqtirib, respublikalarga olib chiqqan Zikr Umarov degan ustozimiz. O'sha kishi bizlarni san'at g'unchalar degan avval viloyatda, avval tumandan boshladik. Tumanda yaxshi o'rin olgandan keyin viloyatda kelib, oliy o'rinni olgandan keyin respublikaga borardik. Respublikalardan ham faxrli 2-o'rin, faxrida 3-o'rinni olib qaytardik. O'sha Surxondaryo bolalar ansamblida men doira sozanda sifatida faoliyat yuritardim, chalardim. Ansamblga jur bo'lib doiradan. Abdunabaka, suhbatimiz davomida men bugun sizni ozgina ko'proq qiynab qo'yishim mumkin. Sababi siz ishtirok etgan, siz faoliyat yuritgan, siz bugun o'sha nafaqaga chiqib yana faoliyatini olib borayotgan joyingiz, ya'niki manzilingiz Boysun tuman madaniyat bo'limi bu UNESCO tasarrufida juda ko'plab ishlari bilan tanilgan. Keling, o'sha Boysun tuman madaniyat bo'limida ish faoliyati davomida sahnada olib chiqqan raqslaringiz yoki chiqishlardan yoki folklor etnografik jamoadagi jarayonlardan bizga bir qiziq voqealardan so'zlab bersangiz. Bizda ansamblimizda men badiiy rahbar vazifasida bajaraman va ishlayman. Qo'shiqlar yig'aman xalq davrasidan, qo'shiqlarni qayta ishlayman, so'zlarni qayta yozaman, kamlik qilsa musiqalarni bastalayman. Musiqa rahbarim bor, musiqadan bezak beradi. Baletmesterlarimiz bor 3-4 ta. Mushtariy Umarova degan qizchamiz raqslarni o'sha qizcha qo'ygan. Keyin Sojda Muhudinova degan qizchamiz bor. Ham qo'ralar ansambliga yordam qiladi, ham bizning ansamblga. O'shalar raqslarni qo'yadi. Men xalq davrasidan unutilib borayotgan qo'shiqlarni yig'ib, qidirib topaman. Mahallalarda. Qaysi nomdagi o'shalar? Mana yaqinda topganimiz Ko'zi bog'liq bolajon. Qo'shiqni biz bir kuylatini yozib oldik. Xalq davrasidan yurib, kezib qolganlarni o'zimiz musiqa jo'rlab, so'zlarni yana davom ettirib, yana qo'shdik unga. Sahnalashtirdik. Xalqqa yana taqdim etdik o'sha qo'shig'imizni. Hozir xalq juda yaxshi qabul qilib olishyapti. Demak, xalq orasida yurib ham hali ham sahna yuzini ko'rmagan, unut bo'lib borayotgan o'sha xalq etnografik ansambli uchun zarur bo'lgan qo'shiqlarni yig'ib olishga hissangizni qo'shib boryapsiz. Yana bizda shu o'rinda bir narsani aytmoqchiman. Nomoddiy madaniy meros bo'yicha davlatimiz tomonidan juda katta imkoniyat
bizlar uchun yaratilgan. Bizlar hozir 20 kishi respublikada 20 kishi o'sha nimada nomoddiy madaniy meros bo'yicha saqlovchimiz 20 nafar. Demak, o'sha ro'yxatda siz ham borsiz. O'sha ro'yxatda men ham borman. Surxondaryodan 4 kishi bo'ldik bu yilga kelib. O'tgan yil 1 kishi edik. Bu yilga 4 nafarga ko'tarildik. Yaqinda bizlar rag'batlantirildik. 10 milliondan har bittamiz rag'batlantirildik. Har bir 9 nafar jamoa. Tabriklayman. Rahmat. Endi biz mana shu yo'nalishda yana qiladigan ishimiz mahallalarda yana mana shunday yo'qolib ketmasligi uchun, yosh avlodga yetkazish uchun xalq orasidan qo'shiqlarni topamiz, bolalar o'yinlarini topamiz. O'shalar topib, sahnalashtirib, qayta nusxaga bezak berib, xalqqa taqdim etamiz va ansamblimiz mana shu Boychechak ansambli tomonidan sahnada ijro qilinadi. Shu o'rinda mana Boychechak ansambli haqida boshladingiz. Boychechak bolalar folklor etnografik ansambli haqida. Nima uchun Boychechak deb nomlandi? Ushbu folklor bolalar ansambli shakllantirish o'zi sizga nima uchun kerak bo'ldi? Keling, bizni tomoshabinlarga qiziq shu haqida suhbatimizni davom ettirsak. Bunda O'zbekiston Madaniyat vazirligining ham hissasi bor. Chunki 2018-yilda 38-qarorda ansambl har bir respublikani tumanlarida Boychechak degan ansambllar tashkil etilishi bo'yicha qaror asoslari biz tashkil etildik. Bunda biz birinchi to'garakdan boshladik ishimizni. Keyinchalik 2018 o'zida bolalar kunida chiqish qildik. Yaxshigina olqish oldik xalqdan. Asta-asta viloyatga tanildik, respublikaga tanildik. Keyin 2022-yilda O'zbekiston Madaniyat vazirligi tomonidan namunali jamoa degan unvon berishdi bizga. Juda katta yutuq. Davlat tomonidan 3 ta shtat berildi. Hozir mana shu kunda bolalar yangi qo'shiqlarni, yangi bolalar xalq o'yinlari, xalq raqslari ijro qilib xalqaro festivallarda 2022-yilda Boysun bahori xalqaro festivalida, 2024-yilda xalqaro festivallarda qatnashdik. O'zbekiston yosh iste'dodlar tanlovida Boychechak ansambli viloyatda oliy o'rinni olishdi. Tabriklayman. Bu juda katta yutuq. Oliy darajali diplom bilan taqdirlandi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Abdunab aka, ansamblda bolalar yoshi chegaralanganmi? Necha yoshdan yuqori olinadi? Tayyorlov jarayonlari qanday bo'ladi? Ularni qabul qilish jarayoni kasting, ya'ni saralash asosi bo'ladimi? Albatta, bizda 7 yoshdan Boychechak ansambliga 7 yoshdan 14 yoshgacha. 14 yoshdan keyin demak katta jamoa qo'shiladigan. Yana bitta jamoamiz bor, nomoddiy madaniy meros yo'nalishi bo'yicha. Unda 7 yoshdan 70 yoshgacha qatnashishga haqli. Bizda to'garaklarimiz ham, ansamblimiz ham ishtirokchilarga xizmatlar bepul. To'lovlar yo'q. Bepul qatnashadi. Bolalar tumandagi maktabda ta'lim olayotgan bolalar bo'sh vaqtida ansamblga kelib qo'shiq o'rganadi. Ovoz mashqlarini o'rganadi. Baletmestrlar tomonidan raqs o'rganadi. Sozandalar tomonidan sozlar chalishlarni o'rganadi. Bizda hozir 4 ta jamoamiz bor tumanimizda. Hamma sharoitlarimiz yaxshi. Hammamizda xonalar mavjud, alohida xonalar issiq, yozda salqin. Cholg'u asboblarimiz ham yetarli, kiyimlarimiz ham yetarli. Yana bir narsani aytmoqchiman. Tumanimiz hokimiga, viloyat hokimiga, tuman madaniyat bo'limining boshlig'iga, viloyat madaniyat boshqarmasining boshlig'iga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu sahnada chiqqan kiyimlarni shular ko'magida tiktirganmiz. Tashakkur. Qadrli teletomoshabinlarimiz, eslatib o'tamiz, Boychechak bolalar folklor etnografik namunali ansamblida ishtirok etish, to'garaklarida hamisha yangi demak raqslarini o'rganish jarayonlari hammasi mutlaqo bepul. Demak, ushbu ansambl ayni daqiqada Boysun tuman madaniyat bo'limi qoshida tashkil etilgan. Biz esa ayni daqiqada Abdunab aka bolalarimizga chiqishlarida namunalar ko'ramizmi? Albatta ko'ramiz bolalarda san'atini. Shu o'rinda men sizga yana bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Keling, mana shu bolalar bilan ishlash jarayonida ham bir qiziq voqealar bo'ladimi? Sahnada chiqib o'yinlarni unutib qo'yish yoki ba'zan shoshilib kiyimsiz chiqib ketish holatlari ham bo'ladimi? Bo'ladi. Bolalar o'zimizda shunday holat bo'lgan.
sahnada chiqishimiz kerak. Aha. Qaradik, bizlar 7-raqamda ekanmiz. Bolalar mendan ustoz bir toza havoga chiqib kelsak maylimi? Bo'ladi bu. Men xo'p, mayli toza havoga chiqar ekan desam, bular magazinga ketib qolishgan. Nomer kelib bo'ldi vaqti. Nomer kelib qoldi. Shunda 4 ta qizcha yetib keldi, o'sha 4 ta bilan chiqqanmiz. Demak, dasturni to'g'ri kishi bilan ko'rsatish chiroyli bo'ldimi? Ha, albatta chiqishda bekamuz bajardikda, bizda o'zimizda bilindi, bola yetishmagan 4 ta ham juda chiroyli, ajoyib ijro qilishda hech kim sezgan emas. Faqat kollektiv o'zi sezdi buni. Ko'rik tanlovlarning yutuqlari bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Qaysi ko'rik tanlovda qanaqa bir yutuqlar bo'ldi? Mana yaqinda viloyatda o'tkazilgan Yangi O'zbekiston yoshlari, Yangi O'zbekiston yosh iste'dodlari tanlovida oliy o'rinda olishdi. Diplom bilan taqdirlandi viloyat madaniyat boshqarmasi tomonidan. Endi respublikada chaqirsa, respublikada boramiz. Yana may oyida bizni o'zimizni O'zbekiston bolalar kanalida chaqirishgan. Xudo nasib qilsa, may oyida shu kanalda, Bolajon kanalida borib, yangi dasturlarimiz bor. Hali qog'ozda turibdi dasturlar. Ularda yozganimizdan keyin, bolalarga o'rgatganimizdan keyin ulardan yangi dasturlarni ijro qilamiz. Abdunab aka, bugun siz bilan ko'rsatuvimizni ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ko'rsatuvimiz so'ngida har doim o'sha ishtirok etadigan qahramonga bizning savolimiz bo'ladi. Ko'rsatuvimiz sizga ma'qul bo'ldimi? Yana qanaqangi aytmoqchi bo'lgan fikrlaringiz bor edi-yu, savol bilan biz yo'naltirib, o'sha savolni javobingizni ola olmadik. Avvalambor Ishonch teleradio kompaniyasining barcha ijodkorlariga omad tilayman. Yangi ko'rsatuvlarni men ham kuzatib boraman. Yangi ko'rsatuvlarga omad tilayman. Ijodkorlar tinmasdan mehnat qilishiga omad tilayman. Xudo xolasa yana bir ko'rsatuvlarga yangi dastur bilan kelish niyatimiz bor. Rahmat. Abdunab aka, ko'rsatuvimizga xush ko'rdik. Yana bir bora xush kelibsiz. Qadrli teletomoshabinlar, Ishonch teleradio kompaniyasida yulduzli mehmon ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr mulohazalaringiz bo'lsa, ekranimiz ostidagi, demak, manzillariga o'z murojaatingizni yo'llashingiz mumkin. Biz va'da qilganimizdek, Abdunab aka boshchiligida hozir, demak, Boychechak bolalar folklor etnografik namunali ansamblini chiqishlarini birin-ketin tomosha qilamiz. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, omon bo'linglar.
kim oladi o'yini? Unda ko'p cho'zib o'tirmasdan boshlaymiz-da. Hey, bolalar, kim oladi-yo? Shiginani-yo. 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 Mana shiginani-yo. Mana shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Mana shiginani-yo. Mana shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Kim oladi-yo? Shiginani-yo. Mana shiginani-yo. Mana shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Oladi-yo, shiginani-yo. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Hozir bo'laman, o'zingni ko'rsat. Nasiga barchani hayron aylab, do'pingni qirra qo'yib, yappu-yappuga o'ynab, omading yurib o'ynaydi, sho'xligini qo'ymaydi, senga qaragan odam tomoshani duymaydi. Maza qo'shiq kuylasin, davrada sho'x o'ynasin, barchani hayron aylab, oz kuyli kuylasin. Uyon-uyona o'yna, burgut ko'chindek o'yna, gajak bo'lib qaryona, shunqor mardona o'yna. Uyon-uyona o'yna, burgut ko'chindek o'yna, gajak bo'lib qaryona, shunqor mardona o'yna. Maza qo'shiq kuylasin, davrada sho'x o'ynasin, barchani hayron aylab, oz kuyli kuylasin. Yappu-yappu gajak, gajak-gajak yappu, yappu-yappu yappu, gajak-gajak gajak. Sho'xligi sulton yigit, belida belbog' yigit, do'ppilar kuyar, yappu-yappuga o'yna. Sho'xligi sulton yigit, belida belbog' yigit, do'ppilar kuyar, yappu-yappuga o'yna. Maza qo'shiq kuylasin, davrada sho'x o'ynasin, barchani hayron aylab, oz kuyli kuylasin. Aylansin, aylansin, tog'lar qorga belansin. Aylansin, aylansin, tog'lar qorga belansin. Bo'ylarimiz boysin, tog' cho'qqisiga ulansin. Bo'ylarimiz boysin, tog' cho'qqisiga ulansin. Yappu-yappu, yappu-yap, yappu-yappu, yappu-yap, yappu-yappu, yappu-yap, yappu-yappu, yappu-yap. Devor ustida devor, devorning tomi bo'lar. Devor ustida devor, devorning tomi bo'lar. Yurtni sevgan kishining qalbida iymoni bo'lar. Yurtni sevgan kishining